Ana bazarda şimdi adam. Başta bir şey diye akımıza gerek. Plus minus olmasa. Lekin dezinfeksiya hech qanaqa ko'rinishlar ko'rmadik bozorga kirish chiqishida. Biz ham epidemiologik vaziyatning jilovini mahkam ushlab, eng avvalo iqtisodiy faollikni bosqichma-bosqich tiklash orqali aholining ishlashi va daromad olishini ta'minlash bo'yicha ish olib bormoqdamiz. Hamma bilsin, qayerda jilovini qo'yvorsa jinoiy javobgarlikka tortiladi. Odamlarning sog'lig'i, odamlarning umri to'g'risida gap ketyapti. Madem min nodan mihrimni
bilsek qol tutar kim faqat ona biz uchun jon berar kim faqat ona dardingni kim olar kan faqat ona kuyib qolsang kim qolar kan faqat ona onam meni mehribon onam asrolmadim jannatim onam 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 azizam onam berolmadim mehrimni onam kiymay kiydirarkan faqat ona o'zi yemay yedirarkan faqat ona bolam deb yugurarkan faqat ona oilam deb yonarkan faqat ona onam onam meni mehribon onam asrolmadim jannatim onam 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 azizam onam berolmadim mehrimni
badavlat odamsiz otasi bor insonlar tekis ravon yo'lingiz shodlik to'la dilingiz qarab yoshda ham erkatoy otasi bor odamlar g'amda bag'ran tilmaydi tashvish nima bilmaydi yuragimda sayan ortar g'amlar sizga havas qilaman otasi bor odamlar olam ichra olamsiz betashvishsiz beg'amsiz ey badavlat odamsiz otasi bor odamlar yo'llaringiz boylardim kelishingiz kutardim Oz bolsa ham bir ozga qolishingiz xohlardim yo'llaringiz boylardim kelishingiz kutardim Oz bolsa ham bir ozga qolishingiz xohlardim Akesh ham records
Bugungi majlisimizda eng katta masala bo'lgan koronavirus bilan kurashda yana bir marta hushyorlikni oshirgan holda karantin talablarini yumshatish, iqtisodiyot tarmoqlarini bosqichma-bosqich ishlatish, aholi bandligi va daromadini oshirish bo'yicha ishlar aholini tahlil qilib qo'shimcha vazifalarni belgilab olishimiz zarur. Hozir vaziyatni o'zi shunday talab qilyaptiki, katta-katta davlatlar ham pandemiya qanday og'ir bo'lmasin, iqtisodiyotni tiklash bo'yicha ko'p choralar ko'rayapti. Dunyoda pandemiya hali davom etayotgani, qator davlatlarda virus oqibatlari endi avjiga chiqayotganini oynoy jahon orqali ko'rib bilib turibsiz. Lekin qator davlatlar karantin cheklovlarini asta-sekin yumshatishni boshladi, chunki hayot davom etmoqda, odamlarni boqish barcha davlatlar uchun bosh vazifa bo'lib qoldi. Dunyoda koronavirusga qarshi vaksina va dori vositasi hali topilmagani sababli ushbu infeksiya mavjud bo'lgan sharoitda yashash va ishlashga o'rganishimiz kerak. Biz ham epidemiologik vaziyatning jilovini mahkam ushlab, eng avvalo iqtisodiy faollikni bosqichma-bosqich tiklash orqali aholining ishlashi va daromad olishini ta'minlash bo'yicha ish olib bormoqdamiz. Hamma bilsin, qayerda jilovini qo'yib yuborsa, jinoiy javobgarlikka tortiladi. Odamlarni sog'lig'i, odamlarni umri to'g'risida gap ketyapti. Karantin normalarini juda e'tibor berib, iqtisodiyot tarmoqlarini jilovini qo'lga olib, tiklash uchun kurashish kerak. Tajribamizni inobatga olib, iqtisodiyotimizni, tarmoqlarni, har bir sohani joyiga qo'ymasak ham biz natija bo'lmaydi. Qaydalar qancha ekan? 2 kg 7000. Shpot. Xohlaysiz kesib beraman. Qayerdiki bu? Jizzaxdiki. Jizzaxdan. 7800 sotayapti. Savdo etmaysiz. Olmaysizmi? Va qarab chiqayotgan narx. 7500. Rahmat. Ana dilsiz ishlar qo'yuvdim, salchinga. Qaytadi bu. Qilaman dedi ana bobaga qo'yib berdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ne bugün ya bazar? Çarşamba bazarı. Ama nerede dükkan saçın gel yok. Bazar sağın yanlar için. Taç dumanında çarşamba bazarı. Yani bazarda şimdi adam. Başta bir çizgi ayakımıza gerek. Plus minus olmasa. Lekin dezinfeksiya hech qanaqa ko'rinishlar ko'rmadik. Bozorga kirish chiqishida koronavirus bo'lmasidan yo'qoltinchi bola. Lekin baribir ehtiyot bo'lgani yaxshi. Akashxon Records. Mehrimni xor qilding.